Salom mening do'stlarim, bugun sizlarga ruchka bilan birga bajariladigan ajoyib fokus o'rgatmoqchiman. Fokusni o'rganishdan oldin tomosha qilamiz. Meni qo'limda oddiy ruchka, ruchkani qopqog'ini orqasiga qo'yaman va ruchka bilan qo'limga bitta chiziq chizaman. Mana bunday qilib yaxshilab chizib olamiz, chiziqni ko'rinarli qilib. Meni qo'limda bitta chiziq turibdi. E'tibor bering, mana shu chiziqni qo'limni bitta silkitish orqali ikkita qilib qo'ysam bo'ladi. Ajoyib fokus, juda ham sodda fokus, har qanday joyda tayyorgarliksiz bajarishingiz mumkin. Bu fokusning sekretini aytaman, faqat bir shart: videoga like bosing, kommentariyaga qanaqa fokuslarga qiziqishingizni yozib qoldiring, do'stlaringizga ham ushbu videoni podelitsiya qiling. Kanalimni birinchi marotaba ko'rayotgan bo'lsangiz, Umid Focus TV kanalidasiz. Ushbu kanalda bir-biridan qiziq, ajoyib, g'aroyib bo'lgan fokuslarni sirlarini o'rgatib boraman sizlar uchun. Kanalga ham obuna bo'ling. Hozir fokus sirini aytaman, qandayligini bilib olasiz. Fokus ko'rsatishdan oldin kichkina tayyorgarlik qilib olasiz. O'rta barmoqingizdan foydalanasiz. O'rta barmoqqa ikkita chiziqni bo'yab chizib olasiz fokus ko'rsatishdan oldin va o'rta barmoqni yuqori qismiga chizasiz bu chiziqni. O'rtasi qo'lingiz o'rtasiga chizsiz, ko'rinib qoladi. Mana bunday qilib yashirasiz ikkita chiziqni ko'rsatkich barmoq bilan. Qo'lingizni ko'rsatgan paytingiz fokus ko'rsatayotganda bu chiziqni o'rta barmoqingizni pastki qismiga chizasiz. Agar o'rtaga chizib qo'ysangiz, yashira olmay qolasiz. Mana bunday qilib chizgandan so'ng qo'lingizni qimirlatgan paytingiz nomsiz barmoq bu chiziqni yopadi, bunday qilib ko'rsatkich barmoq chiziqni ochadi, bunday qilib. Ozgina mashq qilib olasiz. Albatta sizda ham xuddi menga o'xshab fokus o'xshaydi. Bor yo'g'i shu, bugun sizlar uchun yangilik deb o'ylayman bu fokusni. Bundan zo'r fokuslarni kelasi videolarda albatta chiqarishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat.